Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilar. Bugungi videoroligimizda Cobalt avtomashinasi. Cobalt avtomashinasi qilingan ishlar bugun biz biznes tutorialga qo'yib berganmiz buni. Bilsangizlar 4-pokoleniyada постоянный biznes ishlatib turadi. Buni biznes ishlatmaslik kerak, iloji bo'lsa, uchun deganda biznes постоянный ishlatib tursa guyodan bo'ladi. Buni hozir ozatib qo'ysak, ko'proq xizmat etadigan bo'ladi. Bu mashinamiz 20 ming kilometr yurgan. 2 marta bezanasoz yo'ydirgan. Bu uchinchisi. Bezanasoz ham arzon narsa emas, usta haqlar ham 150-200 ming so'm usta haqqi oladigan bo'lsa, 150-200 ming so'm bezanasoz bo'ladi. 400 ming so'm tushasiz. Hozir shu relini qo'ydirsangiz, buning xarajat etib o'tirmaysiz. Andasam o'zingizga yaxshi bo'ladi. Beznasozning umri uzayadi. Ko'rib turganlaringizdek shuning agarda sizda shunday knopka bo'ladigan bo'lsa, bu sizda 4-avlod gaz o'rnatilgan bo'ladi, hisoblanadi. Buni обязательно beznasoz relga qo'ydirishingizni maslahat beraman. Ko'rib turganlaringizdek ularning sxemasini sizlarga tushuntirib o'tib ketaman. Shunday reli bo'ladi. Shunday original relidan biz ustanovka etib beramiz. Beznasoz simi qirqiladi bilan 30 bilan 80 da birlashtiriladi. Beznasoz simi qirqilib, berimizda yana gazni klapani simi ibonimizdan massa bo'ladi. Gaza o'tgandan keyin bu beznasozni ajratib turadi. Agarda bu relni qo'ydirmasangiz, beznasoz постоянно ishlab turaveradigan bo'ladi. Videomiz foydali bo'ladigan bo'lsa, like va podpisatsiya bosishni unutmang. Keyingi videoroligimizda foydali ma'lumotlarni chiqarishga harakat etamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Shunday xizmatlarimiz bor, bemalol kelishlaringiz mumkin. Chiroyli ishlaringizni bajarib beramiz.